Leopard tankiman. Shamol tezligi va masofa hisoblandi. O't ochishga tayyorman. Aniqlik bu mening san'atimdir. Men Merkava tankiman. Dvigatelim aynan oldinda joylashgan, chunki askarlar hayoti men uchun barcha narsadan muhimdir. Men M1 Abrams tankiman. Menga ko'proq yoqilg'i bering, yo'qsa barcha raqiblarni o'zim gajib yeb qo'yaman. Men S-400 mudofaa tizimiman. Mening osmonimda faqatgina qushlar uchishi mumkin, boshqalar uchishni o'ylab ham ko'rmasin. Men Patriot tizimiman. Bitta raketam narxiga butun shaharni xarid qilasiz. Shuning uchun menda xato bo'lmaydi. Meni B2 Spirit deb atashadi. Osmonda meni ko'rgan kuningiz siz uchun hayotdagi eng so'nggi kundir. Men SR-71 Blackbirdman. Tezligimni o'lchashga urinib asabingizni buzmang. Baribir radarlaringiz darhol yonib kul bo'lib ketadi. Men A-10 Warthogman. Pulemyotim ovozi shunchalik balandki, o'z gapimni o'zim ham umuman eshita olmayapman. Qoching! Men temir gumbazman. Har kuni yuzlab arzon raketalarni urib tushiraverib, qahva ichishga ham ulgurmayapman. Charchadim. Men Ohio suv osti kemasiman. Dengiz arvohiman. Qayerda ekanligimni faqatgina sening umring tugaganida aniq bilib olasan.